Hamaga xayrli kun. Hozir men May Turner sindromi va uni erkaklarda kechishini o'ziga xosligi haqida qisqacha to'xtalib o'tmoqchiman. May Turner sindromi azaldan ma'lum kasallik. Demak, faqatgina buni o'tgan asrning 2-yarmida Amerika Qo'shma Shtatlarida men yuqorida keltirgan ikki mutaxassis, demak, ta'riflanganligi uchun hozirgi kunda ularni familiyalari bilan yuritiladi. Xo'sh, kasallik fandi, demak, arteriovenoz konflikt deb nomlanadi. Buni sababi nima? Sababi mulajga e'tibor bersak, demak, orqadan umurtqa suyagi, o'rtada ko'k, demak, vena va oldinda qizil arteriya. Kasallikda demak, o'ng yonbosh arteriya chap yonbosh venani suyakka tomon qisishi natijasida ushbu sohada, demak, qon oqimi buzilishi yuzaga keladi. Bu esa o'z navbatida sohadan pastdagi barcha venoz tomirlarda dimlanish va ulardagi varikoz kengayishlarga sabab bo'lishi mumkin. Shu yo'sinda May Turner sindromi erkaklarida varikocelli kasalligiga ham sabablardan biri bo'lib namoyon bo'ladi. Varikocelli, demak, bu ma'lum kasallik, hamma ko'pchilik eshitgan bo'lsa kerak, demak, urug' tizimchasi venalarini kengayish. Natijada esa urug'donda haroratning o'zgarishi, moyakda yuzaga keladigan og'riqlar va bu o'z vaqtida agar davolanmasa, demak, bemorlarda bepushtlikka olib kelish ehtimoli bor. Qisqacha aytilmoqchi bo'lgan ma'lumotim shundan iborat edi. Ya'ni agarda bemorda varikocelli kasalligi aniqlansa, albatta bemor operativ muolajadan oldin chuqur tekshirilishi va uning sabablaridan biri May Turner sindromi emasmi degan savolga javob topilishi kerak. Chunki ko'pincha demak, amaliyotda bo'ladi, bemorlar varikocelli bo'yicha ko'plab marotaba operativ muolaja o'tkaziladi, lekin uni samarasi past, ya'ni retsidiv qaytalanishi ko'p uchraydi. Aynan ana shu holatlarda yuqorida men keltirgan, demak, kasallikka bemorni chuqurroq tekshirishga to'g'ri kelishi mumkin. Asosiy yetkazmoqchi bo'lgan, demak, ma'lumotlar shulardan iborat edi. O'zingizni ehtiyot qiling, sog'lig'ingizga be'etibor bo'lmang.